Avtobuslarning hammasi yerga qarab tushdi. O'tira olmaysizmi? Notebook bor. Qotilmagandan oyoqlar qotmayapti. Aziz terma jamoaga chaqirilganingiz bilan tabriklaymiz. Uzoq muddatli tanaffusdan so'ng terma jamoaga chaqirildingiz. Kayfiyatlar qalay? Avvalambor assalomu alaykum. Kayfiyatlar a'lo darajada. Terma jamoa yig'inlari boshlandi bugundan. Xudo xolisa. Bugun oxirgi mashg'ulotni o'tkazib, ertaga uchib ketilar ekan. Oldindagi nazorat uchrashuvlari haqida nima deya olasiz? Amerika Qo'shma Shtatlari va Meksikaga qarshi o'yinlar bo'lib o'tadi. Ularning tarkiblari chiqqan uzoq allaqachon. Va to'g'ri endi kelgan bo'lgan taqdiringizda ham u komandalar haqida o'zingizni baribir fikringiz bo'ladi. Ha, terma jamoalar Argentina, Amerika jamoasi ancha kuchli jamoa. Bugundan boshlaymiz degandek qilishdi. O'yinlarni ko'rib, tayyorgarliklarni xohlasa harakat qilamiz, ajoyib natija qilib, chiroyli o'yin ko'rsatishga. Klubingizdagi faoliyatingiz haqida qoniqasizmi? Ha, klubimizda qoniqasiz faoliyat. Yaxshi davom etadi. Ha, ajoyib boshladik chempionatlarni ham. Terma jamoada raqobatchi. Raqobat joy bor-da, o'sish bo'ladi deyshadi-yu. Sobiq jamoadoshlaringiz bilan ko'rishib, baribir gaplashib. Ha, sobiq jamoadoshlar hammasi bir. Undan ko'p jamoadoshlarimiz shu yerda, hammasi bilan birga biz. Uzoq safarlarga qanchalik tayyorsizlar? Bugun yengilroq mashg'ulot bo'ladi, undan keyin tiklanish ozgina, shundan keyin safarimiz ham uzoq ekan. Ruhan tayyorsiz? Tayyor bo'lsin, xolos. Savol.
Arvon aka. Последна, Дил, последна, давай. Назад.